Toshkent temir yo'l muhandislari institutida bitiruvchi 2018 nomi ostida bakalavr va magistratura bitiruvchilariga diplom topshirish tadbiri bo'lib o'tdi. Ushbu institutni 2017-2018 o'quv yilida 21 ta ta'lim yo'nalishi va 12 mutaxassislik bo'yicha 1083 nafar talaba tamomladi. Ularga o'z yo'nalishlari bo'yicha O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi tizim birliklariga yo'llanma berildi. Shuningdek, Navoiy tog' metallurgiya kombinati va Olma Kon metallurgiya kombinati singari turdosh korxonalardagi ehtiyojdan kelib chiqib, yo'llanma asosida bitiruvchilarning ish bilan bandligi ta'minlandi. Ularni ota-onalari o'zlarini hayotida ham unutilmas kun bo'lsa, biz o'qituvchilar uchun ham bu juda unutilmas kun, chunki bular ham bizni eng iqtidorli bakalavrlarimiz bo'lgan edi, eng iqtidorli magistrlar bo'ldi va shunaqa yaxshi mutaxassislarni tayyorlagandan albatta xursandmiz. Men rivojlangan mamlakatlar yoki boshqa mamlakatlar tajribasi shuni ko'rsatadiki, iqtisodiyotni rivojlantirish uchun ikki narsa iqtisodiyotdan oldinroq rivojlangan bo'lish kerak. Birinchisi transport sohasi, ayniqsa temir yo'l sohasi va ikkinchisi energetika sohasi. Shuning uchun bizning institut o'qituvchilari mana shu birinchi vazifani sharaf bilan bajarib kelishyapti. Yiliga yetuk mutaxassislarni chiqarishyapti. O'zbekistonni mana bilamiz, nafaqat O'zbekiston uchun, chet ellarda yaqin qo'shnilarimiz uchun temir yo'l transportini rivojlantirishga ham katta hissalarini qo'shyapti. Institutdagi tahsilni tugatib, katta hayotga va faoliyatga qadam qo'yayotgan yigit-qizlarning ko'nglida cheksiz quvonch. Ular bo'lg'usi mutaxassis sifatida endilikda mamlakatimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishni niyat qilganlar. Mas'uliyatni his qilgan holda kelajakka ishonch bilan katta hayotga qadam bosyapmiz. Mana o'zim magistrlik dissertatsiyam, ya'ni temir yo'l transportida avtomatika va telemexanikaning nazariy asoslari fanidan takomillashtirilgan o'quv uslubiy majmuani yaratish uslubiyasi to'g'risida dissertatsiya ishimni olib bordim. Albatta, bu hayotda kelajakda yoshlarni yanada chuqurroq bilim egallashiga, demak, temir yo'lchilarni o'z mutaxassisligi bo'yicha yetuk kadr bo'lib yetishishlariga poydevor bo'lib xizmat qilishiga ishonaman. Bitiruvchi 2018 tadbirlari yurtimizning barcha oliy o'quv yurtlarida bo'lib o'tmoqda. Shu kunlarda Toshkent fotosuratlar uyida Xulkar Yunusovaning Recycle nomli shaxsiy ko'rgazmasi bo'lib o'tmoqda. Turli janr va yo'nalishda namoyish etilayotgan asarlar kishi e'tiborini jalb etmay qolmaydi. Doimgidan o'zgacha zamonaviy dizayn va odat qudrati. Ushbu ko'rgazmaga kelgan kishi hammamiz har kuni ishlatadigan buyumlarning noan'anaviy shakllarini ko'rishi mumkin. Qiziqarli va betakror ekspozitsiyalarni tomosha qila turib, bevosita voqealar ishtirokchisiga aylanadi. Muallifning aytishicha, mazkur namoyishdan ko'zlangan maqsad ham aslida shu, ya'ni ijodkor xayolati mahsuli bo'lgan bu asarlar notabiiyligi o'ziga xosligi bilan tomoshabinni o'ziga qaratsin, o'ylashga, mushohada yuritishga, ayni paytda anglaganlari asosida zavq olishga undasin. Ko'rgazmaning Recycle deb nomlanishi ham bejiz emas. U ingliz tilidan tarjima qilinganda qayta ishlash ma'nosini anglatadi. Ekspozitsiyani ko'zdan kechirar ekansiz, o'zining birinchi umrini o'tab bo'lgan buyumlardan ijodiy yondashuv orqali o'ziga xos va ajoyib san'at asari yaratish mumkinligiga guvoh bo'lasiz. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu noan'anaviylik san'atning ekspozitsiya dizayni turiga xos bo'lib, unda badiiy ifodaning yangi uslub va vositalari mumtoz an'analar bilan uyg'un tarzda ifodasini topadi. Jahon ko'rgazma amaliyotida allaqachon o'z o'rniga ega mazkur yo'nalish bugungi kunda mamlakatimizda ham jadallik bilan rivojlanmoqda. Ekspozitsiyadan shuningdek foto asarlar ham o'rin olgan bo'lib, unda turli xil meva va sabzavotlarning o'z umrini o'tab bo'lgandagi holati aks ettirilgan. Izohda keltirilishicha, bu kim uchundir hayotning tugashi bo'lsa, yana kim uchundir yangi hayotning boshlanishi demakdir. Uni qanday qabul qilishni muallif tomoshabinlarga havola qilgan. Umuman ko'rgazmada ijodkor nafaqat buyumlarning qayta ishlanishiga, balki xayol va hissiyotlarning ham ikkinchi hayoti davom etishiga ishora qilgan. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rgazma shu yilning 16-iyuliga qadar davom etadi. Viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi tasarrufidagi Bog'ishamol bolalar oromgohi ham ayni kunlarda 300 ga yaqin bolajonlarni o'z bag'riga oldi. Betakror tabiat qo'ynidagi bu so'lim maskanning yoqimli shabbodasi dam oluvchilarga birdek zavq bag'ishlaydi. O'quvchi yoshlar uchun barcha sharoit va imkoniyatlar yaratilgan. Ular bu yerda turli ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar, sport musobaqalari, bilimlar bellashuvi, qiziqarli o'yinlar bilan vaqtlarini choq o'tkazishmoqda. Maskanda bu yil kitob mutolaasiga alohida e'tibor qaratilib, yangi kutubxona tashkil etildi. Bu yerda o'quvchilar o'zlariga yoqqan barcha janrdagi kitoblarni mutolaa qilishlari mumkin. Ayniqsa cho'milish havzasi, barcha sport turlarini o'ynashga mo'ljallangan sport majmuasining rekonstruksiya qilingani bolajonlarning maroqli dam olishlarida muhim ahamiyat kasb etmoqda.
O'g'il qizlarning sog'ligini muntazam ravishda nazorat qilib turish uchun salomatlik posbonlari ham doimiy faoliyat olib boradilar. Albatta, mana shunday sharoitlar mujassam bo'lgan maskanda dam olishning o'zi ham kishi ruhiga o'zgacha tetiklik bag'ishlaydi. Bolalarning samimiy suhbatlaridan ular orasida go'yoki begonasi yo'qligini, atigi bir necha kun ichida bir oiladek bo'lib ketganini sezasiz. Mana shunday do'stlik muhiti, bahova tabiat ular qalbida ezgu tuyg'ularni, samimiy munosabatlarni shakllanishida muhim omil bo'lishi shubhasiz. Bizni a'lo kayfiyatda kutib olishdi. Juda ham zo'r ekan bu yer, arenalari, basseynlari, kutubxona larni bor ekan, juda ham chiroyli bu yerlar. Menga juda ham yoqdi. Endi har yili bu yerga kelaman. Yangi do'stlar orttiryapman bu yerda. Bugun yosh avlodning nafaqat zamonaviy bilimga ega bo'lishlarida, balki bo'sh vaqtlarini mazmunli va maroqli o'tkazishlarida ham keng ko'lamli sharoitlar yaratib berilmoqda. Mazkur oromgohda ham o'quvchilar bo'lib, go'zal tabiat qo'ynida hordiq chiqaradilar. Maktablarda sokinlik, oromgohlarda esa shoq-shodon kulgular. Asli tinch va osoyishta zaminning baxtli avlodi bolaligini mana shunday betakror lahzalarga to'ldirib ulg'ayadi.